Don sıkjon bemor bo'lsak albatta shifokorga boramiz. Holatimizga qarab dori preparatlarini qabul qilamiz. Ayniqsa kunlar soviy boshlagach dorixonalarda odamlar anchayin gavjum bo'lib qolishi bor gap. Yaxshiyam shu dorilar bor. Jonimizga oro kiradi. Demak, dorishunoslik ya'ni farmatsevtika aholi hayotiga eng yaqin soha, bevosita inson salomatligi bilan bog'liq tizim. Bu tizimning mukammal ishlashi, jamiyatga xizmat qilishi davlatning doimiy e'tiborida turgan masala. To'g'ri, so'nggi 6 yilda farmatsevtika sohasida ishlab chiqarish 3 barobar, eksport 6 barobar ko'paygan. 525 million dollarlik 177 ta loyiha ishga tushib, jami 50 mingta ish o'rni yaratilgan. Lekin bu hali mavjud imkoniyat va talab darajasida emas. Masalan, yurtimizda yiliga 1.6 milliard dollarlik dori-darmon iste'mol qilinadi. Bunda mahalliy mahsulotlarimizning ulushi bor yo'g'i 18%, qolgani import hisobidan qoplanyapti. Shu bois yig'ilishda mahalliy ishlab chiqarishni rivojlantirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. So'nggi yillarda bu sohaga katta ko'mak va mablag' berildi. Farmatsevtika zonalari tashkil etildi, lekin bundan to'la foydalanilmayapti. Mahalliylashtirishni kengaytirish, tadbirkorlar loyihalarini qo'llab-quvvatlash ularning mahsulotlari xaridorgirligini ta'minlash kerak. Buning zamirida qancha ish o'rni, qancha odamlarning roziligi bor, dedi Shavkat Mirziyoyev. Bu borada xorij tajribasini o'rganish, mashhur brendlarni mamlakatimizga jalb etish muhimligi ta'kidlandi. Jumladan, eng ko'p iste'mol qilinadigan 50 turdagi dorini yurtimizda ishlab chiqarish orqali mahalliylashtirish ulushini 35%ga yetkazish mumkinligi ko'rsatib o'tildi. Toshkent Pharma Park klasteri qurilishini jadallashtirish, unga xususiy sherikni jalb etish zarurligi aytildi. Shuningdek, farmatsevtika korxonalarga GMP xalqaro standartiga o'tish va markirovkalash tizimini yo'lga qo'yishda ko'maklashiladi. Umuman bu sohada 1,5 milliard dollarlik 173 ta loyiha shakllantirilgan. Ularni moliyalashtirish uchun 600 million dollar yo'naltiriladi. Mutasaddilar bularning natijasida 2024 yilda 400 million dollarlik mahsulot ishlab chiqarilishi, 160 million dollar eksport ta'minlanishi bo'yicha axborot berdi. Yig'ilishda farmatsevtika mavzusidan so'ng yana bir muhim masala elektrotexnika sanoatini rivojlantirishning istiqbollari ko'rib chiqildi. Turmushimizni maishiy texnika vositalarisiz tasavvur qilish qiyin. Oddiy muzlatgichdan tortib televizor, elektron qurilmalargacha bari xonadon uchun zarur bo'lgan elektrotexnika vositalari hisoblanadi. Yurtimiz sanoatida eng yosh bo'lgan bu tarmoq tez sur'atlarda rivojlanib, odamlarning elektron texnikalarga bo'lgan talabi ortib boryapti. Iqtisodiy sakrash iborasini shu tarmoqqa nisbatan qo'llash ayni muddao. Keyingi 7 yilda elektrotexnika sanoati 10 barobardan ziyodga o'sdi. Muhimi sohadagi yuqori o'sish ko'rsatkichlarini odamlar o'z hayotida sezyapti. So'nggi yillarda elektrotexnika mollari bozorda o'zimizda ishlab chiqarilgan mahsulotlar ko'payib borayotgani ko'zga tashlanadi. Quvonarlisi, o'tgan davr mobaynida milliy brend ostidagi arzon va sifatli elektron qurilmalar, maishiy texnika vositalariga xalqimizning talab va ishonch ham oshib bormoqda. So'nggi 6 yilda bu sohada 640 million dollarlik 224 ta loyiha ishga tushirilgan. Bu yil yakunida eksport 1 milliard dollarga yetishi kutilmoqda. Shu bilan birga yurtimizga yiliga 800 million dollarlik elektrotexnika tovarlari import bo'lmoqda. Umuman olganda, mintaqamizda 3 milliard dollarlik bozor bor. Bunda munosib o'rni egallash uchun nufuzli brendlar bilan hamkorlik o'rnatib, raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish zarurligi qayd etildi. Kelgusi yilga mo'ljallangan 2 milliard dollarlik 141 ta loyihada bunga alohida e'tibor qaratiladi. Joriy yilda 2 gigavat, 2024 yilda yana 4 gigavat quyosh va shamol elektr stansiyalari ishga tushiriladi. Ularga juda ko'p kabel, generator, invertor, transformatorlar zarur. Bu mahsulotlarni mahalliylashtirib, xalqaro sifat sertifikatlari olish vazifasi qo'yildi. Sohada ilg'or texnologiya, innovatsiya va xalqaro standartlarni joriy etishni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash uchun 100 million dollar yo'naltirilishi belgilandi. Mutasaddilar kelgusi yilda ishlab chiqarishni 20%ga oshirish, misni qayta ishlash hajmini 140 ming tonnaga olib chiqish rejalarini bayon etdi. Shuningdek, eksportni 1,5 milliard dollarga, 2025 yilda 2 milliard dollarga yetkazish imkoniyati borligi qayd etildi. Yig'ilishda ushbu tarmoqlardagi muammo va vazifalar yuzasidan viloyat hokimlari va tadbirkorlarning takliflari eshitildi. Bugun davlatimiz rahbari huzurida bo'lib o'tgan selektorda hozirgi kunda farmatsevtika sohasida ishlab chiqarishni keskin rivojlantirish va buning uchun davlat rahbarimiz topshirig'iga binoan 1,5 milliard dollar investitsiya jalb etish vazifasi topshirildi. Bundan tashqari davlatimiz rahbari ishlab chiqarayotgan mahsulotlarning sifati hozirgi kunda dorilar
dorilarni sotilayotgan narxlarni nazorati va o'sha xalqimizga arzon narxlarda dorini yetkazib berishimizga qanchalik dolzarbligini qayta-qayta ta'kidlab o'tilib. Bizning asosiy maqsadimiz xorijiy tajribani o'rgangan holda mutaxassislarni jalb etib, O'zbekistonda ishlab chiqarishni keskin rivojlantirish. Bu nafaqat dori vositalari, balki bitta tibbiy buyumlar va tibbiy jihozlar ham shuni ichiga kirib ketadi va bundan tashqari biz eksportni ham rivojlantirishni oldimizga maqsad qilib belgilab olganmiz. Hozirgi kunda eksportimiz aytaylik 120 million dollardan tashkil etayotgan bo'lsa, kelajakda 600-700 million dollarga yetkazishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun bizda yetarlicha kadrlar mavjud. Ularni malakasini oshirish uchun ishlashimiz kerak, olimlar bilan ishlashimiz kerak va original dorilarni ham yaratishni boshlashimiz kerak. Hozirgi kunda rivojlangan davlatlar, ya'ni Amerika va Xitoy davlatlari biotexnologiyada juda rivojlangan bo'lsa, ularning mutaxassislarini ham jalb qilib, O'zbekistonda shu biotexnologiya yo'nalishida birinchi bosqichda o'sha fundamentni yaratish va keyinchalik yangi dorilarni, original dorilarni yaratish vazifasi ham belgilab o'tildi. Yana bir muhim topshiriq bu ishlab chiqaruvchilar bilan uchrashib, ularning muammolarini o'rganish, ro'yxatdan o'tkazish kabi muammolar bo'lsa, ularni zudlik bilan hal etish, olib kirayotgan substansiyalar yoki boshqa bir jihozlarda muammolar bo'lsa, ularni hal qilib berish muhim vazifa qilib belgilandi. Bu bilan nafaqat farmatsevtika agentligi, balki bu Sog'liqni saqlash vazirligi va viloyat hokimlari ham to'g'ridan-to'g'ri ish olib boradigan bo'ldi. Davlatimiz rahbari har bir viloyat hokimlariga topshiriqlarni to'g'ridan-to'g'ri berdilar. Bundan keyin butun bir tizimli yo'nalish qilib farmatsevtika sohasini birgalikda rivojlantirishni maqsad qilib oldik. Hozirgi kunda O'zbekistonda 750 ta dori-dori o'simliklar turi bo'lsa, undan bor yo'g'i 75% dan foydalaniladi va bizda 16 ta klaster mavjud. Davlatimiz rahbari klasterlarga ham ko'p urg'u berdilar, ularning sharoitlarini to'g'lab berish va klasterlarni sonini ko'paytirish va dori-dori o'simliklardan foydalanishni keskin oshirish, chunki bizda bu yerda yashirinayotgan potensialimiz juda ham ko'p. Buning uchun Xitoy va Hindistondan kuchli mutaxassislarni jalb etgan holda ular bilan birgalikda yangi dorilar yaratish, o'sha klasterlarni ishlash faoliyatini yana ham mukammallashtirish vazifasi yuklandi. Hurmatli prezidentimiz bu sohada shaxsan tizimli muammolarni va kamchiliklarimizni ko'rsatib o'tdilar. Bugungi kunda 80% import mahsulotini bizlar sotib olamiz. Atiga 10-20% mahalliy ishlab chiqaruvchilarning mahsulotini sotib olamiz. Bugungi kunda mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz juda ham ko'p mahsulotlari, dori-darmon, tibbiy buyumlarni sifatli chiqaryaptilar. Shuning uchun hurmatli prezidentimiz topshiriq berdilarki, ochiq shaffof tizimni tashkil qilish kerak davlat xaridini va 24 yil mahalliy ishlab chiqaruvchi mahsulotlarini 40%ga yetkazishimiz kerak. Xususan, Sog'liqni saqlash vazirligi qattiq bu ishlarni nazoratga olish kerak va men o'ylaymanki, 24-yilda bizlar dori-darmon, mahalliy ishlab chiqaruvchilarni, dori-darmon, tibbiy buyumlarni xaridi bo'yicha o'sha berilgan topshiriqlarni vaqtiga natija bilan bajaramiz. Toshkent viloyatini tahlilladigan bo'lsak, bugun viloyatda 95 ta farmatsiya yo'nalishida korxona faoliyat yuritadi. Ularni 45 nafari to'g'ridan-to'g'ri tibbiyot dorilari ishlab chiqaradi. Lekin ming afsuski, bularni ishlab chiqarayotgan dorilarni joylarga yetkazish, aholiga tanishtirish, qolaversa aynan kasa bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan, qoramda ishlaydigan vrachlarga, o'sha tibbiy xodimlarni qo'liga berishdagi kamchiliklarimiz bor. Mana shularni biz majburiyat oldikki, birinchi navbatda tushuntirgan holda mahalliy ishlab chiqaruvchilarni qo'llash va narx arzonligini inobatga olgan holda o'zimizda chiqarilayotgan dori vositalarini retseptni yozib berish masalasida tushuntirishlarni bevosita tibbiyot xodimi bilan olib borish masalasi. Ikkinchi yo'nalish bor, bu bevosita sohani ko'paytirish. 2020-yilda viloyatda 146 milliardlik farmatsevtika vositalar ishlab chiqargan bo'lsa, bugun bu ko'rsatkich 283 milliardga yetdi, ya'ni qarib 2 barobarga oshyapti. Lekin ming afsuski, korxonalarning tomonidan ishlab chiqarilgan dorilar hali aholini ehtiyojini to'laqonli ta'minlamayapti. Shundan kelib chiqqan holda biz majburiyat oldik. Aniq raqam 24-yilni o'ziga oldik, ya'ni 24 ta loyiha va 490 million dollarlarning qiymati. Mana shularni amalga oshirishda ularni dastlabki sarmoyasini o'ziga berishda banklar bilan bog'liq muammo bor edi. Mana shuni bugun hurmatli prezidentimiz Sanoat qurilish bank va Asaka bank ikkala korxona qatnashgan bo'lsa, sohaga mutasaddi bo'lgan banklar bugun majburiyat oldi. Ya'ni bu bizga katta yordam bo'ldi, tadbirkorga ko'mak bo'ldi. Shuni hisobda yana qo'shimcha ravishda 24 ta korxona paydo bo'ladi va eng asosiysi 2100 ta ish o'rni yaratiladi. Keyingi masala, biz doimiy ravishda har oyda kamida bir marotaba farmatsevtika sohasi vakillari
ishlab chiqaruvchilar chetdan dorini import qiladigan korxonalar rahbarlari bilan uchrashishimiz kerak. Hurmatli prezidentimiz rahbarliklarida o'tkazilgan bugungi kengaytirilgan yig'ilishda farmatsevtika sohasidagi qilingan ishlar bilan bir qatorda sohadagi amalga oshirilmayotgan ishlar, mavjud imkoniyatlardan to'liq foydalanilmayotganligi bo'yicha tanqidiy tahliliy fikrlar bildirildi va davlatimiz rahbari tomonlaridan aniq vazifalar belgilab berildi. Buxoro viloyati misolida qaraydigan bo'lsak, viloyatimizda bugungi kunda farmatsevtika yo'nalishida 13 ta korxona faoliyat yuritayapti. O'tgan 9 oyda ular tomonidan 22 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarildi va yil yakuni bo'yicha 2 million dollarlik farmatsevtika mahsulotlari eksport qilinishi ko'zda tutilyapti. Albatta, qilingan ijobiy ishlar bilan bir qatorda bugungi kunda Buxoro viloyatida ham foydalanilmayotgan imkoniyatlar juda ko'p. Mana shu imkoniyatlardan foydalanish natijasida 2024-yilda umumiy qiymati 100 million dollarlik farmatsevtika yo'nalishidagi loyihalarni amalga oshirish bo'yicha dasturni ishlab chiqdik. Shuningdek, farmatsevtika mahsulotlarini ishlab chiqarishni 2024-yilda joriy yilga nisbatan kamida 3 barobarga ko'paytirish, eksport hajmini 4 barobarga ko'paytirish bo'yicha rejalashtirib oldik. Albatta, bu imkoniyatlar davlatimiz rahbari tomonlaridan tegishli qarorlar bilan xorijiy investorlarni jalb qilish bo'yicha ham imtiyoz va imkoniyatlar yaratib berilgan. Xususan biz Hindistondan farmatsevtika yo'nalishidagi yirik kompaniyalarni jalb qilishni o'zimizni oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Bundan tashqari prezidentimizning Buxoro viloyatiga tashriflari davomida yirik farmatsevtik klasterlarni tashkil qilish bo'yicha ham topshiriqlar berilgan edi. Buxoro viloyatida 2 million 400 ming gektar yaylov yerlari bor. Mana shu yaylov yerlarida ham tabiiy ravishda va madaniylashgan holda 10 dan ziyod dorivor o'simliklarni yetishtirish mumkin. Bularni hammasi farmatsevtikani rivojlantirish uchun viloyatimizdagi mavjud imkoniyatlar. Albatta, bugungi yig'ilishdagi tanqidiy fikrlardan kelib chiqqan holda viloyatimizda tibbiyot jihozlari va dori-darmonlarni ustuvor ravishda mahalliy ishlab chiqaruvchilardan xarid qilish, ya'ni importdan emas, avvalambor birinchi navbatda respublikamizda ishlab chiqarilgan dori-darmonlar va farmatsevtik jihozlardan foydalanishni oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Ikkinchidan, dori-darmon narxini arzonlashtirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlarni ko'ramiz. Shu maqsadda biz yaqin kunlarda viloyatimizdagi barcha shifokorlarni, dorixonalar sotuvchilarini, yirik ishlab chiqaruvchilarni taklif qilgan holda, ular bilan maslahatlashilgan holda ishlarini tashkillashtiramiz. Uchinchidan, tibbiyot jihozlari va dori-darmon ishlab chiqaruvchi korxonalarni to'liq quvvatlarda ishlashlarini ta'minlash bo'yicha ishlab chiqaruvchilar bilan birgalikda tegishli choralarni ko'ramiz. Shuningdek, farmatsevtika rivojlangan xorijiy davlatlardan yirik investorlarni jalb qilish orqali sohani rivojlantirish bo'yicha yirik klasterlarni tashkil qilish choralarini ko'ramiz. Bugungi yig'ilishda hurmatli prezidentimiz tomonlaridan barcha berilgan vazifalar Buxoro viloyatida o'z vaqtida va sifatli bajarilish bo'yicha aniq chora-tadbirlarni ko'ramiz. Davlatimiz rahbari hamma farmatsevtik korxonalarini yig'ib, ularning har bittasini muammolarini va takliflarini eshitdi. Ya'ni bugungi kunda farmatsevtik sanoatimizni yanada kengaytirib, mahalliylashtirishni yana kengaytirib, chetdan olib kelayotgan dorilarni qisqartirib, o'zimizni ishlab chiqarishni yana kengaytirish uchun nimalar qilishliklarini, to'g'risi ko'nimizda turgan muammolar o'zlari sanab o'tib, o'zlari biz bilan suhbat qildilar va hukumatga, shahar hokimiyatiga, bizni farmatsevtika tarmog'i rivojlanish agentligiga topshiriqlar berdilarki, ya'ni mana shu korxonalarni har bittasini takliflarini olib, yengil-yengil loyihalarni shakllantirish, ularni ishga tushirish va o'zimizda O'zbekistonda ishlatiladigan tayyor dori vositalarini turlarini ko'paytirish, avvalambor sifatiga
katta ahamiyat berish, ya'ni xalqaro GMP standarti asosida qilish topshiriq berdi va bizning korxonamiz yirik korxonalardan hisoblanadi. 480 ta ishchi o'rin yaratilgan, 180 nomdagi turli xil tayyor dori vositalarini biz ishlab chiqaramiz. Mumkinda nafaqat o'zimizni bozorlarimizga, balki 10 ga yaqin chet el mamlakatlariga ham bizning tayyor dorilarimizni eksport qilamiz. O'rtacha 7-8 million dollarlik chet elga eksport qilamiz. Korxonamizda o'sha jahon standartlari, GMP standartlari tatbiq etilgan. Mahalliylashtirish darajasi bizda 45%dan 85%dir. Chunki biz ba'zi dorivor o'simliklarni o'zimiz ham yetishtiramiz. Bundan tashqari bizning bugungi kunda asosiy maqsadimiz bor ishlab chiqarishimizni yana kengaytirib, yanada murakkab bo'lgan biotexnologiyalarni jalb qilgan holda, keyin ba'zi bir og'ir kasalliklar, jigar kasalliklar, buyrak kasalliklar bo'ladimi, onkologik kasalliklar bo'ladimi, yurak kasalliklariga yo'nalishdagi bugungi kundagi qimmat dorilarga ham o'tishni maqsad qilib shu bo'yicha ish boshlaganmiz. Biz Xitoy yetakchi korxonalarini, Misr, Koreyani, Yevropani ularni jalb qilgan holda, farmatsevtika korxonalarini jalb qilgan holda o'zimizda o'sha eng yaxshi dorilarni ishlab chiqarib, bir necha bor arzon bo'lib yetib kelishini maqsad qilganmiz. Selektorda farmatsevtika sohasini rivojlantirish, dori-darmonlarni ishlab chiqarishni rivojlantirish, hozirda import qilib kelinayotgan dori-darmonlarni mahalliylashtirish, mahalliylashtirish darajasini ko'tarish masalalari ko'rib chiqildi. Biz ham Radix korxonasi tomonidan hozirgi kunda 200 xildagi dorilarni ishlab chiqaryapmiz. 11 oy davomida deyarli 45 million dona mahsulot ishlab chiqarganmiz. Selektorda bizga ham yana qo'shimcha Pharma Park erkin iqtisodiy zonasidan qo'shimcha 3.7 gektar yer ajratilishi ko'rib chiqildi va u yerda qo'shimcha dorilarimizni ishlab chiqarish, ishlab chiqarayotgan assortimentimizni kengaytirish masalalari ko'rildi. Buning uchun juda ham minnatdormiz. Biz bu loyihani bajarishga o'z zimmamizga oldik. Farmatsevtika sohasiga juda katta e'tibor berilyapti, imkoniyatlar berilyapti, sharoitlar yaratib berilyapti, jumladan soliq imtiyozlari berilyapti. Bundan tashqari xalqaro GMP standartlarini tatbiq qilish bo'yicha ham juda imkoniyatlar berilyapti. Bu GMP sertifikatini standartini olgan korxonalarga standartni tatbiq qilish bilan bog'liq bo'lgan xarajatlarni qoplab berilish masalalari ham amalga oshirilyapti. Hamma sharoit yetarli. Hozirgi kunga O'zbekiston tibbiyot ishlab chiqarish va yetkazib berish uyushmasi tuzganmiz va uyushmada 40 dan oshiq korxonalar bor va bugunga kelib O'zbekistonda 37 ta tibbiy texnik ishlab chiqarish korxonasi o'z faoliyatini yuritibdi va 90 ga yaqin tibbiy texnika va tibbiy jihozlar ishlab chiqarilyapti. Bu katta yutuq albatta va bugungi uchrashuvdan keyin men ishonchim komilki, yana bundan ham 2 barobar ko'p tibbiy texnik ishlab chiqaruvchilari investorlar O'zbekistonga tashrif buyurishadi. Muhtaram prezidentimiz takliflarimizni inobatga olib qo'llab-quvvatlayman dedilar. Tibbiyot soha vakillari bilan yig'ilib, mahalliy ishlab chiqaruvchi kerak bo'lsa 40%gacha importni o'rnini bosish topshirig'ini beradigan bo'ldilar. Takliflarimizdan inobatga olgan holda yangi qaror loyihasi ishlab chiqariladi va ishonchim komilki, yaqin kunlarda hozirgi dunyoda 10 ta davlatdan bittasi rentgen texnika ishlab chiqarish O'zbekiston bo'lsa, sun'iy o'pka ventilyatsiya apparatlari dunyoda 9 ta davlat bo'lsa, 9-chi O'zbekiston. O'rta Osiyoda bunaqa ishlab chiqarishlar yo'q. Lekin shu mahsulotlarni hozir faqat ichki bozor import qilishimiz kerak. Zamonaviy texnologiyalar, hammasi O'zbekiston investitsiyalar kirib kelyapti. Hamma sharoitlar bor. Faqat o'zimizni ichki bozori to'ldirgandan keyin eksportga ham yo'naltirish berishimiz kerak. Hamma sharoitlarni yaratib beraman deb aytdilar va ishonchim komilki, yaqin kunlarda bu sohada yana yangi o'zgarishlar bo'ladi. Avvalambor farmatsevtikadan tashqari tibbiy texnik ishlab chiqaruvchilar sohasi rivojlanayotgani albatta yangi soha va oldimizda katta marralar turibdi.